murabbi murabbi. Qizilqum Javohir Ilyos 35-chi raqamda himoyada. Alo. Zaxira hakami Kabirxo'ja Shukrullayev var hakami, unga Ruslan Serazitdinov hamrohlik qilar ekan. Rashid Aytekov nazoratchi hakam, PFL komissari Zohirjon Akramxonov. Dragan Cheran hamda Alisher 2 hisobida Andijon singari o'z uyida Bunyodkorga imkoniyatni boy berdi. Turon esa o'z uyida Olimpikni yetib oladi. Kamida 6-chi o'rin. Shuning uchun Paxtakor 6-chi o'rin va Cheran gol. Yo'q. Doston. Doston Hamdamov out xohlagan edi, lekin burchak to'pi. Dostanda juda yaxshi imkoniyat bo'lgan edi, mana ko'rishingiz mumkin. Mana mana shu yerda. Endi penalti haqida-ku, ha. Yo'q, lekin. Jarima hujum davom etadi. Zarba yo'llandi. Sanjar juda ham bo'ydor Azmiddinov to'st emasin. Islom Kenjaboyev esa ko'rganingizdek. Nasaf darvozasiga, Nasaf bilan Ifyani yiqilib tushyapti. Qoida buzilgani yo'q. Paxtakorda imkoniyat va gol. Abbosbek Fayzullayev. Yo'l qo'yilgan xato golga olib kelyapti. Aynan himoya yaqinida. Sizga ko'ra nima qilgan edim, hech narsa qilmadim deb. Qanot hakami tezkorlik bilan bayrog'ini silkitdi. Xato. Va hozir maydon egalari himoyalanish bilan birga raqibni jumini ham qaytarishlari kerak. Zarba bilan yakunlandi. Yaxshimi yomonmi Jasur Xaltorayev. Ochiq zona bor edi. Alijonov ojakora o'zi kirib kelyapti va zo'r uzatma. Gol! 2-0 Aziz Turg'unboyev. Yana hali vaqt bor. 35-chi daqiqa, 10-12 daqiqalar atrofida vaqt bor. Ilk hisob bo'lish ehtimoli ham yo'q emas. Hammasi joyida, Dostonda maydonga qaytishi mumkin. Alisher Sonayev o'tishga muvaffaq bo'ldi va jarima maydoni ichida xavfli vaziyat bo'lishi mumkin. Zarba. Yana hech kim yo'q. Jasur afsusda. Eh, Sanoyev terib ketdi Paxtakor futbolchilar. Mana qarang, 1 2 3 4 xatolik Cheranga imkon bermadi. Cheranga imkon bermadi Samandar Shukrullayev. O'tkazgan taqdirda ham Cheran bu bunda ham gol urishi qiyin ekan. Chunki Varga unchalik ehtiyoji yo'q. Bo'lmay tursin hamki va hozir Doston Hamdamov to'qnashib ketmaslik uchun to'qnashga to'qnashganda o'sha qattiqroq effekt bermaslik uchun to'xtab qolganligi ko'pchilikning esida bo'lsa kerak. Xo'p, mayli. Mumkin bo'lardi. Ketma-ket ikki marta bitta xatoni qilishlik bu endi bilmadim nima bilan bog'liq. Aziz Turg'unboyev biroz jahl qilyapti. Kerak emas edi. Sabiylashayotgandir. Balkim raqiblari majbur qilayotgandir.
Oybek Nurmatovga qizil kartochka ko'rsatiladi. Mana. Viktor bomba o'ynaydigan bo'ldi. 26-raqamda hujumchi o'rni. Himoyachilar Fayzullayev va yaxshi imkoniyat. Zarba uchun Cheran baribir gol urayapti 3-0. Dilshod Saidov Azbek o'rnida o'ynaydi, Turg'unboyev o'rnida. Yana Cheran oldinga boryapti. Avtogol bo'lishi sal qoldi hozir. Tavakkul qildi. Ifiyani. Bu burchak topi. Qo'li bor buni. Hozir 3 ta qilib qo'yishi mumkin edi. Shunday ekan. Oh, imkoniyat va hozir paxtakor ketdi. Sanjar topni himoyachiga o'tkazdi. O'tayotgan bir pallada to'p qaytarildi. Mana bu yerda Qizilqum futbolchilari faollikni va Sardor uchun imkoniyat. Uh, qoyil Javohir Ilyosov. Bo'ldi. Mana shu nuqtada Shavkat Nasibullayev shtagini chalyapti. Paxtakor Qizilqum 3-1. Dastavval Abbosbek Fayzullayev, keyin Azbek Turg'unboyev va undan so'ng Dragan Cheran Paxtakorga